Bor, salom ayt O'zbekistondagilarga. Aziz qadrdonlar, Qora aka taniysizlar. O'zbekistonga jo'natyapman. Agar O'zbekistonga qonunni oldida o'z oyog'i bilan javob bergani o'zi ketyapti xohishi bilan. Nimadirlar bo'lib qolib, yo'q bo'lib qolsa qo'yaman. Gaplar bo'lsa gap. Akalarim, opalarim, singillarim, Allohning uyidan mana to'g'ri O'zbekistonga ketyapman. Qilgan ishlarimdan juda qattiq pushaymonman. Borib endi qochib yurish maqsadida emas, to'g'ri o'zimni oyoqlarim bilan borib qonunni yonida ham javob berishga tayyorman. Qonundan bitta narsani so'rab qolaman, yengillikni. Va agarda mabodo agarda yo'q bo'lib qolsam, mana shu 1-2 kunlarning ichida mana shu videoni Sardor aka qo'yadi, tarqaladi shu video. Shuning uchun o'zbek olinyapti. Tushunyapti. Agar 2 kun muhlat O'zbekistonga yetib bordim deb video qo'ymasang, mana shu video qo'yaman. Oyvoh. Bor. Salom ayt, yaxshi bola ekansan. Gap yo'q. Kamchilikni ham so'z. Salom.